Assalomu alaykum, hurmatli xolislik va biznes jamoatining a'zolari, qaranda ishqbozlari. Avvalambor hammalarga bugungi yangi tong muborak bo'lsin. Mana avvalo men o'zimni tanishtirib o'tayin. Men qo'shni Qirg'izistonning Osh viloyati o'zgan shahridanman. Men ham shu qo'shni O'zbekiston Respublikasidagi do'stlarga havas qilib mana shu Lomen Sendi hovlarini shu oilamizga bunday moddiy yordam bo'ladi deb shu hovlxonani qurib olib kelib joylashtirdim. Assalomu alaykum, hurmatli xolislik va biznes jamoatining a'zolari. YouTube kanalini muntazam kuzatib boruvchi qaranda ishqbozlari. Aziz do'stlar, avvalambor hammalarga, xonadoningizlarga tinchlik, omonlik, tani saharlik, xotirjamlik, fayzi barakot tilagan holatda bugungi qisqa video lahamizni boshlaymiz. Aziz do'stlar, video lahamizni boshlashdan avval buni sababi xolislik va biznes jamoat guruhpasiga a'zo bo'lgandan beri do'stlar bilan bilmaganlarni so'rab maslahat qilish mobaynida ancha-muncha video roliklar tashardim. Musofir yurtda yurgan ukalarimizdan va boshqa do'stlarimizdan savol bo'lib qolyapti. Amaki, mana shu tovuqlarni bugungi holatga keltirguncha qancha rasod qilgansiz? Biz ham qilmoqchimiz. Qancha foyda qilasiz? Shular to'g'risida biroz aytib o'tsangiz deb savollar bo'lib qolyapti. Shuning uchun qisqacha bir ma'lumotlar aytib o'tamiz. Aziz do'stlar, mana bu guruhga a'zo bo'lgandan beri men mana shu saroyimda video lavhalarini tashab, tovuqlar bilan bularda vitaminlari, yemlarini berish to'g'risida qisqa maslahatlarni so'rab borardim. Ko'p savollar tug'ildi do'stlarimizdan. Alloh rozi bo'lsin hammalardan. Aziz do'stlar, birinchi saroyni qurilish to'g'risida bu ko'proq mablag' talab qiladi. Buni hammalarga ma'lum. Uy sharoitida kimda qo'y mollardan bo'shagan og'ilxonalar, navetlar bo'lsa, tayyor unga xarajat to'g'risida gapirib o'tmaymiz. Mana tovuqxonaning uzunligi 16 metr, eni 4.20. Saroyning bir tomonini balandligi 4 metr, ikkinchi tomonining balandligi 3 metr. Endi mana shu saroyga men 700 dona tovuq joylashtirganman. Bu yerga 1000 ta, 1200 ta tovuq joylashtirish mumkin. Endi hamma xarajatiga qarab joyda tejab va tovuqlarni mana shu soniga qarab turib joylarni tanlaydi albatta. Aziz do'stlar, birinchi biz tovuqlarni maxsus setkalar to'g'risida aytib o'tsak, mana bu yerda 700 dona tovuq joylashtirilgan. 700 dona tovuqqa 7 komplekt setka sotib olingan. 7 komplekt setka, har bir komplektini 129 dollardan sotib olganman. Transportirovka hamma yo'g'i bo'lib, menga setkani faqat o'zigina 903 dollarga to'g'ri keldi. Undan tashqari, aziz do'stlar, e'tibor beringlar, maxsus suv shlankalari, men arzonidan qo'yganman. Suv ichish uchun tovuqlarda mana bu maxsus naychalari, 2 dona paplovlik bochka, 1 tonnali bochka,
Bunlar setkeden taşkara alahide haracat. Setkeni fakat özü yegine 903 dolar. Endi mayda aytib o'tilgan santexnik turba, mana bu naychalar, bachok, ularga yana plus minus bilan yuqori bahoda aytib o'taman. 200 yoki 300 dollar. Demak, tovlarni joylashtirish uchun 1200 dollar rasot bo'ldi. Ularni ichiga mana bu maxsus oyoqlar, temirlar qilindi. Shunga o'xshash narsalarga 1200 dollar rasot bo'ldi. 700 dona tovuqni o'ziga transportirovkasi bilan 4000 dollar xarajat bo'ldi. Demak, bu saroy haqida, setkalar haqida, tovuqlarda xarajat haqida men biroz aytib o'tdim, ma'lumotni aytdim, do'stlar. Endi sarayda qurilgan vaqtda albatta yuqori tomonidan maxsus kortichkalar ochilib, yopib turadigan kortichkalarni qo'yishlar shart bo'ladi, do'stlar. Mana shu kortichkalarni esdan chiqarmanglar. Tovuqlarni axlati bilasizlar, gazli bo'ladi. Buni agar saroy past bo'ladigan bo'lsa, tovuqlarni nobud qilib olishinglar mumkin. Aziz do'stlar, yuqoridan albatta havo so'rgichlari bilan vitichkalarni qo'yinglar. Endi bu tovuqlarni olib kelib joylashtirgandan boshlab biroz ma'lumot aytib o'tamiz. Aziz do'stlar, tovuqlarni men 90 kunlik jo'ja vaqtida sotib oldim. Aytib o'tdim, 700 ta tovuqqa 4000 dollar xarajat qildim. Endi buni 90 kunda ular tuxum berishni boshlamaydi. 30 kun yoki 40 kun o'z hisobingizdan yem berib borasiz. Bu yemini narxi bizda bir oyda men 900 dollarlik yem yediraman hozirgi kungacha. 2 tonna 400 kilogram yem yedim. Endi ba'zi yerlarda hisobda adashayotgan bo'lsam uzr so'rayman. Men yozmagan edim, taxminan aytib o'tyapman. Aziz do'stlar, 40 kun davomida o'z hisobimdan baxtim 90 kunga 40 kunni qo'shsanglar 130 kundan keyin birinchi nishonani berdim. Birinchi nishonani berib, undan keyin tovuqlarni tuxumining soni 10 ta, 20 tadan ortib borib, mana bugungi kungacha 650 ta, 660 ta tuxum olyapman. Bugungi daromad demak bir oyda 1800 dollar, 1900 dollargacha sof foyda bo'lyapti. Bu foydadan 900 dollarini men yana yemga chiqarsam 1000 dollar har oyda qolyapti, do'stlar. Mana shu uy sharoitida agar hovli keng bo'lsa, qo'shnilardan bir shikoyatlar bo'lmasa, mingtagacha boqsangiz bo'ladi. Aziz do'stlar, mana tuxumlarni ko'ryapsizlar. Har bir xonaga 4 tadan joylashgan. Mana tuxumlar 4 tadan turibdi. To'rtta. Bu ma'lumot uchun ba'zi do'stlar so'ragani uchun ko'rsatib o'tyapman. Bu degani 100% degani. Ba'zi holatlarda ba'zi tovuqlar tuxum qo'ymagan bo'lishi mumkin. Mana bu kletkada 5ta turibdi. Sababi ba'zi kletkalarga men joy yetishmasligi sababdan 5tadan joylashtirganman. Mana shundan buyog'ida 5tadan tuxum turibdi mana. Aziz do'stlar, mana ko'rdinglar, bugungi hosilimiz, bugungi natijamiz mana
tavuklarda holati, tavxona qancha baland, havo almashadigan joylar juda yaxshi bo'lgani uchun tavuklarda holati yaxshi saqlanib turibdi do'stlar. Endi aziz do'stlar, qancha harakat qilmaylik, qancha chora tadbirlarni ko'rmaylik, rizq beruvchi Alloh. Shuning uchun hisob-kitoblarda holatga qarab chiqarib shu 500 ta 1000 tani baqqan odam qiynalmaydi uy sharoitida. Uy sharoitida har bir ro'zg'orni to'ldirishga mumkinchilik bo'ladi. Mana har kuni sizga naqd daromad bo'lib turadi. Shuning uchun aziz do'stlar, qo'rqmasdan mablag'larni qilib, qoraylarni shashmay tayyorlab, yana mutaxassislar bilan bog'lanib, albatta maslahat bilan ishni boshlasanglar juda yaxshi bo'ladi. Men ham buni shu xolislik va biznes jamoatiga a'zo bo'lish guruhiga qo'shilgandan keyin bilmagan narsalarni so'rab o'rganib, mana tovuqlarni mana bugungi holati, bugungi natijalari hammalarga nasib qilsin. Alloh ishlaringlarni ilgari qilsin. Assalomu alaykum do'stlar, yana bir bor yana YouTube kanalida xolislik va biznes jamoasida sizlar bilan ko'rishguncha xayrlashib qolamiz. Aziz do'stlar, har bir ish Allohdan bo'ladi. Yana aytib o'tadigan ba'zi nimalar, mana YouTube'ga ba'zi do'stlarimizdan savol kelibdi. Telefonda yaxshi tushunmagan sababli javob yozolmadim, uzr so'rayman. O'rganib javob qilishga harakat qilaman. Xolislik va biznes guruhida a'zo bo'lib kirib olsanglar, yana savol javoblaringiz bo'lsa ustozlar orqali ancha-muncha bilmaganlar so'rab o'rganamiz. Birgalashib ham fikr bo'lib ish yurishga harakat qilamiz. Xayr do'stlar, salomat bo'linglar.